Abdurahmon Beruniyning qabr maqbarasiga kelsa, o'ta achinarli holatda. Men bir 4-5 martaba bo'lgan bo'lsam kerak, oxirgi bir 15-17 yil atrofida. Har tomonlama obod qilishga baholi qudrat harakat qildik, lekin u yerdagi vaziyat Tolibonlar hukmronligi vaqtida ham o'tdim. Ko'chirib kelmoqchi ham bo'ldik, rostini aytsam. Afsuski, Gaza hokimi uni pamlab qolib, janob mashlabi Beruniy nafaqat o'zbek farzandi, nafaqat afg'on farzandi, bu yerda 1000 yil yotibdi. Keling, birgalikda obod qilaylik dedi. Keyin shartnoma ham tuzdik ular bilan. Afsuski, oxirgi 5-10 yil davomida ham Afg'onistonda, ayniqsa shu G'arna atrofida, Qandahor atrofida eng Tolibonlarni notinch harakatlari shunga imkoniyat bermay kelyapti. Maqbaradan hech narsa qolmagan. Faqat qabr, yana bitta qabr, uni ustida shu maqbarani sig'inglari toshlar yotib qolar. 2 metrdan keyin bir mahallar men O'zbekiston televiziyasiga axborot berganman. Demak, Sholipayaga qo'shilib ketishga sal qolgan. Agarda biz borib Beruniy hazratlarining qabrini ustida yig'ladik. Mana Sayfiddin Jalilov domlamiz ko'ngilga otib yig'lagan. Beruniy shunday ahvolda yotadimi deb. Qo'limizdan hech narsa kelmagan. Hozir ham Beruniyni Bobarahim mashrabli ishkamishda yotibdi. Mana Beruniy g'arnada yotibdi. Kelishganmiz Afg'oniston rahbariyati bilan. Bobur xalqaro fondi birgalikda demak Beruniyni qabr maqbarasini ham obod qilamiz. Ishkamishda Bobarahim mashrabda ham qabrni obod qilamiz. Yaqin 10 kunda ichida xudo xolisa harakatimiz bor. Afg'onistonga o'tib, Mazar-i Sharifda mashinani qoldiramizda. Mazar-i Sharifdan xudo xohlasa Kobulga samolyotda uchib borib, davlat rahbarlari bilan, tadbirkorlar bilan, ya'ni shunga qo'l urmoqchi bo'layotganlar bilan maslahatlashib, birgalikda ham Beruniy hazratlarini, ham Bobarahim mashrabni qabr maqbaralarini obod qilishga kirishamiz degan umiddaman.